Kirdingmi? Kirdim. Boshladikmi? Tak, boshladik. Давай. Qani qancha bo'ldi? O, qarzlarning yetadigan chiqibdi, bu to'xtatish kerak. Do'stim, zo'r bo'lyapti. Yana bitta aylantiraylik. Buni to'xtatish kerak buni. Bo'pti. Bratga telefon qilaylik. Kartadan pul chiqarib, mashina pulini berib o'tib ketamiz. Bo'pti, telefon qil. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Tezda qilmadim aka. Uka, gapiravering. Yo, mashinani puli bo'lib qoldi aka. Ha, bo'ldi, uyga kelaverasiz. Bo'ldi aka. Do'st o'tadi unda aka. Aloqa tashlab qo'yaman. Hop. Mana do'stim, kirgizgan pullarning hammasini oshig'i bilan chiqardik. Men qutuldim. Maslahatim boshqa o'ynama do'stim. Turdik bo'lmasa, Ketdik. Hozir kartadan pulni chiqarib, Valji bilan gaplashib, almashtirib, faqat o'zing berib qo'yasan, men ozgina ishlarim bor edi. Sen bormaysan. Yo'q. Bo'ldi, o'zim berib qo'yaman. Hozir. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi aka? Yo, sizni kutib turdim. Aka, mana omonat. Hammasi. Hammasi. Yo. Aka, telefon nomeringizni bering. Mashinaga kelgan sizga aloqaga chiqaman. Mana shu nomerga chalaverasiz. Aha. Bo'ldi aka. Rahmat Hop, sizga salomat katta. bo'ling. Xo'p aka. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizmi? Keldingmi oğlum? Tinchmisiz? Ha, yaxshi. Mashinani olib keldingmi? Mashinani sotib oldim sizga aytmasdan. Niye? Ichib qo'ydim. Bu yerda pul. O'zim yutgan pulim bor. Sizga yaxshi mashina olmoqchimiz. Yo, baraka top oğlum. Qani? Ilohi amin. Allohim topganingga baraka bersin. Allohim tani joning sog' qilsin oğlum. Allohu akbar. Mayli unda men kirib dam olay. Mayli oğlum. Rahmat oğlum, mayli. Yaxshi dam ol oğlum. Yaxshi bo'ldi. Inshaalloh Xudo xohlasa yangi mashina olaman deb yuruvdim. Bugun zo'r bo'ldi-da. Do'st erta to'xtatib qo'ydi. O'zi bitta mashinam puli bordi aslida. Berardim. Nima qilsamkin, o'zim o'ynab ko'rsamkin. Sepkilguncha sog'lom qo'lni tikib ko'rayinkin. Mashinalar olardim, uylar beradi yana. O'ynab ko'rayinchi.